Bismillahirrahmanirrahim. Ders-i Saminu 8. ders Mechullik Nisbet. Xo'p, bu mechullik nisbati nimaligini o'zlari tushuntirib beradilar, sodda qilib. Fe'l kim tarafidan bajarilganligi ma'lum bo'lsa, yuqorida ko'rsatib o'tilgan vazillardan birida bo'lishi kerak. Yuqorida mozi bilan muzorini o'tdik-ku, kataba, yaktubu, keyin Sulosi mujarratning boblari o'tildi. Doraba yadribu, nasora yansuru, keyin sulosi mazidtiga o'tdi. Akrama yukrimu akrim. Fa'ali yufa'il fa'il insarafa yansarif insarif. Ana shu larni nazarda tutyaptilar. Ularni yodlab olgan bo'lsak juda yaxshi bo'ladi. Bu vazirlardagi fe'llar ma'lum fe'llar deb ataladi. Yuqorida jadvalni berdilar-ku. Ana shu fe'llar ma'lum deb ataladi. Ya'ni bajaruvchisi ma'lum. Kataba yozdi. Katabtu men yozdim. Ma'lum fe'llarning bajaruvchisi fe'lning o'z yonida zikr qilinadi. Qara'a sa'idun darsa. Darsni Said o'qidi mana. Ma'lum fe'l mana. Qara'a o'qidi. Mana shu o'qishlik ish harakatining bajaruvchisi fe'lning o'z yonida turadi mana. Said o'qidi. Bajaruvchisi ma'lum. Nimani? Ad-darsa darsni. Mahmudun kataba al-maktuba. Mahmud maktubni yozdi. Kanasat Fatimatul bayta. Fatima uyni supurdi mana. Hop, qisqa qilib aytadigan bo'lsak, mukammal sardarsligida o'tdik biz. Ya'ni fe'l ikki qismga bo'linadi. Nimani e'tibori bilan deyilsa, uning bajaruvchisi ma'lum yoki noma'lumligi e'tibori bilan. Bajaruvchisi ma'lum bo'lsa, ma'lum deyiladi. Agar bajaruvchisi noma'lum bo'lsa, majhul deyiladi. Masalan, mana qaro'a o'qidi degani, bajaruvchisi Said mana. Bu yerda endi quri'a qilsam, qu o'qildi bo'ladi. Bajaruvchisi noma'lum. Xo'p, tushuntiradilar mana ish harakatining kim tomonidan bajarilganligi ma'lum bo'lmasa yoki fe'l bilan birga zikr qilish imkoni bo'lmasa, fe'l o'ziga xos boshqacha vaznlarda keltiriladi. Qalamni Rashid sindirganligini bilsang, qalamni Rashid sindirdi deb aytasan. Kim sindirilganidan bexabar bo'lsang, qalam sindirildi deb fe'lni butunlay boshqacha ko'rinishda aytasan. Qiluvchi zikr qilinmaydigan fe'llar majhul fe'llar deb ataladi. Majhul fe'llarda qiluvchi o'rniga qilinmish zikr qilinadi. Mana kusirotil mihbaratu. Siyohdon sindirildi mana. Keldingiz, siyohdon sindirilib yotibdi. Bilmaysiz kim sindirilgani, kim sindirganini. Shunda siz nima deysiz? Kusirotil mihbaratu. Siyohdon sindirildi deysiz. Mana qiluvchini o'rniga qilinmishni keltirib qo'yasiz bo'ldi. Siyohdon sindirildi. Kunisal baytu. Keldingiz, uy supurilgan. Ko'rmadingiz kim supurganini? Kunisal baytu, uy supurildi bo'ladi. Al maktubu kutiba. Xat yozildi. Keldingiz, stolingizni ustida xat yozilgan. Bilmaysiz kim yozganini. Nima deyiladi? Al maktubu kutiba. Maktub yozildi mana. Quri ad-darsu dars o'qildi mana. Kim tomonidan o'qilganini bilmaysiz. Quri ad-darsu deb qo'yasiz. Ya'ni sizga bir darslik keldi, kim o'qiyotganini bilmaysiz. Shunda siz quri ad-darsu dars o'qildi deb qo'yasiz. Tushunarli bo'ldi, demak. Bajaruvchisi ma'lum bo'lsa, ma'lum fe'l deyiladi, bajaruvchisi noma'lum bo'lsa, majhul fe'l deyiladi. Mozi fe'lidan majhullik nisbati yasash uchun oxirgidan oldingi harf kasrali qilinadi. Bundan boshqa barcha harakatli harflar zamma bilan aytiladi. Sokin harflar esa sokinligicha qoladi deyaptilar. Xo'p, mana qata'a ma'lum. Ana endi bu kesti degani. Keldingiz, go'sh kesilgan. Kim kesgan bilmaysiz. Orqangizdan onangiz kelib savol beryaptilar. Go'shni kim kesdi deb sizdan so'rasalar, siz nima deysiz? Bilmaysiz kim kesgan. Quti'a kesildi deb qo'yasiz. Xo'p, ana shu kestini kesildiga, ya'ni ma'lumni majhulga o'tkazish qoidasini bizga o'rgatyaptilar. Mozi fe'lidan majhullik nisbati. Mozi fe'lidan eslab qolamiz, bu mozi fe'liniki alohida, muzoriniki alohida majhul yasash yo'li. Mozi fe'lidan majhullik nisbati yasash uchun oxirgidan oldingi, mana bu oxirgi harf. Oldingi harf mana to bo'ladi. Toni harfini kasrali qilinadi. Mana kasrali qilindi. Bundan boshqa barcha harakatli harf zamma bilan aytiladi mana. Q, quti'a bo'ldi. Ana endi bu 3 ta harf.
3 ta harfdan ko'p bo'lsa-chi, men 2 ta sebe. Nima deyaptilar? Oxirdan oldingi harf, oxirgi harf b, oldingi harf s, s ni i qilamiz. To'g'rimi? Mana shu yerda qilib qo'ya qoling, s ni i qilib. S ni i qilamiz. Oxirdan oldingi harf i bo'ladi va nima deyaptilar? Bundan boshqa barcha harakatli harflar zamma bilan aytiladi. Mana t ni zamma qilamiz. Mana bu i ni zamma qilamiz. Sukunnichi sokin harflar s, sokin harflar esa sokinligicha qoladi. Temaymiz. Harakatli harfni zamma qilamiz. Oxirdan oldingi harfni kasri qilamizda va uning orqasidagi barcha harakatli harfni zamma qilamiz. Istahkama mana. Oxirdan oldingi harfni nima qilamiz? Mana kasrali qilindi. Va orqasidagi barcha harakatli harf mana t ni a si u ga aylandi, i esa u ga aylandi mana. Zammaga alishtiramiz. H ni sukuni o'z o'rnida qoladi. Tadahharaja, tuduhrija mana. Oxirdan oldingi harf r, r ni kasr qilindi, undan orqasidagi barcha harakatli harf mana bu d bilan t zamma qilindi. H sukunligicha qoldi. Tushunarli? Mozi fe'lini qanday yasaymiz? Ya'ni mozingni majhulga qanaqa o'tkazamiz deyilsa aytasiz. Oxirdan oldingi harfni kasraga qilamiz va undan oldingi barcha harakatli harfni zammali qilamiz deymiz. Bo'ldi. Muzoricha. Muzori fe'lini majhulga aylantirish uchun oxirgidan oldingi harfi fatha qilinadi va muzoriyat harfi zamma bilan aytiladi. Boshqa harflar o'z harakat va sukunlarida o'zgarishsiz qoladi. Yaqata'u mana. Oxirdan oldingi harfni nima qilamiz dedilar? Fatha qilamiz. Endi bu yerda fatha qilishning hojati yo'q, o'z o'rnida qoladi. Va nima deyaptilar? Muzoriyat harfi zamma bilan aytiladi mana. Muzoriyat harfi y. Yaqata'u bo'ladi. Kesadi, kesiladi bo'ladi. Yaktasi bu mana oxiridan oldingi harfni nima qilamiz? Fatha qilamiz dedilar. Mana s fatha bo'ldi va muzoriyat harfini nima qilamiz? Zamma qilamiz. Mana bu t ni nega zamma qilmaymiz deyilsa, boshqa harflar o'z harakat va sukunlarida o'zgarsiz qoladi deyaptilar. Farqini bilib oldik-a. Demak, muzori oxiridan oldingi harf fathali bo'ladi, muzoriyat harfi zamma bo'ladi, qolgan harflarning harakati sukunlariga tegmaymiz deyaptilar. Yastahkimu mana oxiridan oldingi harf k ni a qildik, muzoriyat harfini zamma qildik, t ni a si h ni sukuniga tegmadik. Yatadahraju mana oxiridan oldingi harf r bu yerda ham o'z o'rnida qolaveradi. Muzoriyat harfini zamma qilamiz, t ni a si d ni a si o'z o'rnida qoladi, h ni sukuni ham o'z o'rnida qoladi, tegmaymiz. Xo'p, 22 bob majhuli sulosi mujarrad mana. Mana buni yodlab olamiz, yaxshilab, mana yaqinroq keltiray. Mana do mana duriba, mana duriba nusira muni'a sumi'a wuthiqa shuriba. Shurifa ekan. Yuqoridagi sulosi mujarradni yodladik-ku, mozi fe'lini majhulini berdilar, mana muzori fe'lini ham majhulini berdilar. Yudrobu yunsaru yumna'u yusma'u yuthaqu yushrafu yodlab olamiz buni. Sulosi mazidda ham mana beryaptilar. Alloh rozi bo'lsin. Mana uf'ila akrama yuf'alu yukrimu edi. Mana to'g'rimi? Ukrima yukramu bo'ldi. Mana bu yerda mozi fe'lini oxiridan oldingi harfni kasrali qilindi va undan oldingi har bir harakatli harf zamma bo'ldi. Mana muzorat harfi oxiridan oldingi harfi fathali, muzorat harfi esa zammali qilindi mana. Muzori fe'lida bu. Fu'ila yuf'alu mana. Surrifa yusarrafu. O'zi sarrafa yusarrifu edi. Mana majhullikka o'tdi. Fu'ila yuf'al buni yodlab olamiz mana. Duriba yudarabu. Bu yerda vav ya'ni vav bo'lar ekan, eslab qolamiz. Vav bo'ladi. 3-chi bobda vavi bor. Mana duriba o'zi doraba edi. Duriba bo'ldi. Yudorabu, yudoribu edi. Bularni mana yodlab olamiz, yozib hammasini. Va PDF varianti ham bor kitobda, unga ham qarab olamiz agar xaroroq bo'lsa va mana bu nuqtalar o'zgarib ketib qolgan. Ruboy mujarrad mana majhulini berganlar, hammasini mana yaxshilab yodlab olamiz va mana 18-mashqda endi yodlaganimizni tatbiq qilamiz. Quyidagi fe'llarni majhul qiling va 14 sig'ada tuslab ma'nolarini aytib bering mana. Rafa'a majhul. Rafa'a ko'tardi degan. Ko'tarildi bo'lsa rufi'a bo'ladi. Endi tuslaymiz. Rufi'a, rufi'a, rufi'u, rufi'at, rufi'ata, rufi'na qilib. Ha? Ilsoqun mana. Alsoqa yulsiqu, alsiq ilsoqun. Buni topib olamiz. Va
majhulga o'tkazamiz yuqoridagi qoidaga binoan. Tanzifun topamiz. Nazzafa yunazzifu. Ha, nazafadan qidiramiz. Bu tanzifun qaysi bob? Ha? Fa'ali fa'il fa'il taf'il bobi. Istihrojun istif'al bobi. Istahrojani majhulga o'tkazamizda va tuslaymiz. 14 sig'ada. Iloji bo'lsa muzori fe'lini ham. 19-chi mashq quyidagi fe'llarni ma'lum va majhullarga ajratib 2 ustun. Mana bunga o'q qo'yamiz. Ustun qilib yozing boblarini va ma'nolarini aytib bering mana. Uxrija. Yuqoridagi jadvalni yodlab olgan bo'lsak qiynalmaymiz. Ukrima. Uf'ila mana. Birinchi bob majhul. Ha? Karuma. Yub'adu mana. Yub'idu. Yoki yab'adu. Yufarrihu mana. Farrah yufarrihu, sarrafa yusarrifu gushadi, fa'ala yufa'ilu. Bularning hammasini mana bu yerda vav ziyoda qilingan ekan. Yuqorida nimada vav qo'shildi? Mana bu qo'shildi. Mana bunda vav bor. Demak, bunda ham vav bor. Demak, bu doriba yudoribu fa'ala yufa'iluna majhula. Buning ma'nosini hammasini bilamiz va yuqoridagi qoidani yaxshilab yodlab, jadvallarini pishirib olamizda bemalol buni yechib olamiz. Chetdan qo'shilgan harflar 10 ta edi. Sa'altumuniha yoki al-yawma tansahu. Ana shu chetdan qo'shilgan harflarni bilib olamiz va asl harflarini ajratib olib, lug'at kitoblaridan qaraymiz va ma'nolarini ham bilib, hammasini o'zlashtirib olamiz. Keyingi dars qo'shimcha darsni keyin o'tamiz. Vallohu a'lamu bis-savob.